Nima shikoyatingiz bor? Doktor, egilsam belim og'riyapti. Egilmang. Tavba. Следующий. Doktor, menga qanaqadir xabarlaringiz yo'qmi? Ah, ikkita xabarim bor sizga. Bittasi, bir oy umringiz qolibdi. Necha? Bir marta manikyurga ulgurasiz. Ikkinchisini ertaga aytaman, esimdan chiqib qoldi. Следующий. Qand miqdoringiz baland chiqibdi. O, tanangiz konfet ishlab chiqaryapti ekan. Следующий. Manda qanaqa kasallik ekan? Haz. Sizni simptomlaringizni Google'dan qaradim. O'larkansiz. Следующий. Doktor, ukol qilib qo'yasizmi? Ukol? Ukoldan man qo'rqaman. Nima qilsam yaxshi bo'laman? Man qayerdan bilaman, sizga folbinmanmi? Следующий. Oshqozonim buzilganligi uchun yuzimga toshmalar toshyapti. Zo'r kosmetolog bor. Gaplashib bering. Четкий чистка qilib qo'yadi. A, shu dorilarni ichasiz. Yozgan dorilaringiz nimaga? Shamollashga? Ha, mani qo'lim singanu. Ha, ichavering shuni. Sizdan nima ketdi? Burnimni bitta tarafi bitib qolgan. Voy, shukur qilsangizchi, bir tarafi ochiq ekan-u. Следующий. Doktor, tomog'im og'riyapti, nima qilay? Мороженое zahari zahar kesadi.